Tepa borzetu-yu. A. It deb o'ylabman, брат, man sizni. Nima, man senga itga o'xshaymanmi? Og'zing kengayib gapirasan? Akaxon, bugun menga hamma narsa mumkin. Bugun mani tug'ilgan kunim ekan, buvim aytdilar. Happy birthday to you. A. Balla, bugun sizlarda orzularing ushalaydigan kun. Nima yegilaring, nima ichgilaring kelsa, hammasini olib yuringlar. Men hisobimdan. Bugun mani tug'ilgan kunim. Go! Balla, hamma narsani ochib yubormanglar. Nima olding, nima qo'yding, oldin hisob kitob qilaylik. Nima hisob kitob qilasan, aka? Buvim aytdilar, bugun senga hamma narsa mumkin deyishdi. Bugun mani tug'ilgan kunim. Ha, bo'ldi-da. Ha, bo'ldi tug'ilgan kuningiz bo'lsa. Ali otaxo'ja, Rossiyalar tinchmi, ishlab yuribsizmi? Rahmat jiyan, yaxshimisan? Ayami kartalariga pul tashlab yuboring tezda degan ilovadan. Ye, nima pul tashlayman senga? Qayerdan olding bunaqa gapni? O, Elyor, umringda bir marta tog'a bo'lib bunday pul tashla, ishlataylik tug'ilgan kuningda. Ketaman, dadangga aytaman bugun kalta deydi. Birinchi yaxshi gap. Bugun menga hamma narsa mumkin. Bu aytgan. Ey, happy birthday to you, akchi. Ha, брат, Bugun nechi число? 26, Kecha nechi edi? 25. Tug'ilgan kuning o'tdimi? Ha? Mana ham buvim yoshligimda aytgandilar. Hech qachon hech kimdan kalta yemagin deb. Ha? Ey, manaqa ki. Ha, u tomonga qochma, magazincha amaging kutib turibdi. Burchakka qisib qo'ylar, mendan ham qarzi bor, mana. Mana, mana. Shu zamonni.